Mahmudxo'ja Behbudiy 1875-yil Samarqandda tug'ildi. U dramaturg, publitsist, din va jamoat arbobi, jadidchilik harakati yetakchilaridan biri, Yassaviy avlodidan. 18 yoshidan qozixonada mirzalik qiladi. Qozi muftiy darajasigacha ko'tariladi. Behbudiy haj safarida bo'lgan chog'ida Arabiston, Misr, Turkiyani kezib chiqqan. Sayohat davomida yangi maktab, usuli jadid ochish fikri mustahkamlanib bordi. Samarqand yaqinidagi Xalvoyi qishlog'ida Ajzi Rajaminda Abdulqodir Shukuriylar bilan hamkorlikda yangi maktab ochadi. Behbudiy Qozon va Ufaga borib, u yerdagi yangi usul maktablari bilan tanishadi. Tatar ziyolilari bilan aloqani yo'lga qo'yadi. Yangi maktablar uchun darsliklar tuzishga kirishadi. Risolai Asbobi Savod, savod chiqarish kitobi, Risolai Jo'g'rofiya Umroniy, aholi geografiyasiga kirish, Muntahabi Jo'g'rofiya Umumiy, qisqacha umumiy geografiya, Kitobat Ulfatvol, bolalar xati, amaliyot Islom, tarixi Islom kabi kitoblar chop ettiradi. Behbudiy 1914-yilda Samarqand gazetasini chiqaradi. Gazeta o'zbek va tojik tillarida haftada 2 marta chop etildi. 45-chi soni chiqqach, moddiy tanqislik tufayli nashr to'xtadi. Shu yili 20 avgustdan u Oyna jurnali chiqara boshladi. Jurnal asosan o'zbekcha bo'lib, she'r, maqola, maqolalar forscha, e'lonlar esa ruscha ham berib borildi. Jurnal Kavkaz, Tatariston, Eron, Afg'oniston, Hindiston, Turkiyagacha tarqaldi. Fitratning bayonoti sayyohi hindisini ruschaga tarjima qildirib bostirdi. Behbudiy 1914-yil 29-mayda 2 marta arab mamlakatlariga sayohatga chiqadi. Sayohati davomida Bayramali, Ashxobod, Krasnovodskiy, Kislovodsk, Pyatngorsk, Jeleznovodsk, Rostov, Odessa shaharlarida bo'ladi. 8-iyunda Istanbulga keladi. Undan Adarnaga o'tib, yana Istanbulga keladi va 20-iyunda Ismoilbek Gasprinskiy bilan uchrashadi. So'ng Quddus, Bayrut, Yofa, Xalil ar-Rahmon, Port Said, Shom shaharlarida bo'ladi. Sayohat xotiralari Ojna jurnalida bosilib turadi. Behbudiyning hozirda aniqlangan maqolalar soni esa 300 taga yetdi. 1919-yilning erta bahorida Behbudiy mamlakatdan chiqib ketayotganda Shahrisabzda inqilobiy favqulodda komissiya ayg'oqchilari ko'magida Buxoro amirligi odamlari tomonidan qo'lga olinadi. Hamrohlari Muhammadqul, Martonqul bilan birgalikda qarshida zindonga tashlanadi va qatl qilinadi. Bu voqea Samarqandda bir yildan keyin ma'lum bo'ladi. Fitrat, Cho'lpon, Ayni va boshqa yozuvchilar Behbudiyga atab marsiyalar yozadilar. Qarshi shahri 1926-1937-yillar davomida Behbudiy nomi bilan atalgan. Behbudiy 1911-yilda Padarkush dramasini yozdi. Bu birinchi o'zbek dramasi edi. 3 parda, 4 manzarali bu asar mazmunan sodda bo'lib, o'qimagan, johil va nodon bolaning o'z otasini o'ldirgani haqida edi. Behbudiy bu asar janrini milliy fojia deb atagan. Nashr qilishga chor senzurasi yo'l qo'ymaydi. Drama 1913-yilda bosilib chiqqan. Ammo sahnaga qo'yish uchun yana bir yilcha vaqt yetadi. Asar Samarqandda 1914-yil 25-yanvarda sahnaga qo'yildi. Drama xalqqa kuchli ta'sir ko'rsatadi. Abdulla Qodiriy Baxtsiz kuyov dramasini shuning ta'sirida yozgani ma'lum. Padarkush ham janr, ham mazmunga ko'ra yangi o'zbek adabiyotini boshlab bergan asar bo'ldi. Drama Toshkentda 1914-yil 27-fevralda Avloniy tomonidan qayta sahnalashtirildi. Shu tariqa 20-chi asr o'zbek jadidchiligining yetakchilaridan biri Mahmudxo'ja Behbudiy haqida tayyorlagan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz sizni xursand qilishda davom etamiz.